Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli do'stlar, savdogarlar kanalining hurmatli kuzatuvchilari, obunachilari, qadrdonlar. Bugun biz 2025-yil 16-may terak kesish jarayonidamiz. Chiroyli shunaqa teraklar kesayotgan holatda turibmiz. Manzillarimiz Farg'ona viloyat Marg'ilon shahrida, shu Farg'ona vodiy bo'ylab kesib, tayyorlab, shunaqa qilib kimda sotiladigan teraklar bo'lsa ham ikkilanmasdan aloqaga chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Atrofga ko'rsatib, kimda kim kesiladigan, mana shunaqa sotiladigan ulgurji dehqon akalarimiz bo'lsa, ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib kesib olamiz ulgurji dehqon akalarimizdan. Buni kuzatib borsalaringiz, qadrdonlar, hozir ko'rsatamiz. Yuklanayotgan, kesilayotgan holatlarini birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Videoyimizga chiroyli layk bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar, aziz qadrdonlar. O'ng tomon подписаться knopkasini bossalaringiz, obuna bo'lasizlar. Biz shunaqangi kiritib borayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar. Qani, ketdik, biz boshladik. Hozir kesilayotgan holatlarini, yuklayotgan holatlarini ko'rsatamiz. Farg'ona viloyat bo'yicha shu Farg'ona, Qo'qon, Andijon, Namangan, barcha shu viloyatlardan, tumanlardan kesaveramiz. Farg'onadan Vodil, Ovvol, Quvasoy, Po'nni, shu hozirgi turgan holatimiz Tashlaq tumani Yakatut qishlog'idamiz. Shu Farg'ona ichi bo'ylab Po'nni, Vodil, Quvasoy, Ovvol, bari Qo'qon, Dang'ara, Bag'dod, Uchko'prik, bari Tashlaq tuman, Qo'shtepa tumanlari, Po'nni, Ro'st, shu Farg'ona ichi, vodiy ichi ikkilanmasdan ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kimdan kim teragini sotmoqchi bo'lsa. Mana shu videomizni teraklarini sotmoqchi bo'lib yurgan akalarimizga поделиться qilib jo'natib qo'yasizlar. Boramiz, kelishamiz, ma'qul kelsa, Xudo xohlasa, inshaalloh kesib olamiz. Hozir biz kesish holatlarini sizlarga ko'rsatyapmiz, yuklash holatlarini ham ko'rsatamiz. Kuzatib boringlar, aziz qadrdonlar. Kesilish jarayoni. Mana, aziz qadrdonlar, yuklarimizni olib kelib oldik, tushirdik joyimizga. Kimda shunaqangi chiroyli sotiladigan teraklar bo'lsa, ikkilanmasdan ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narxlarda sotib olamiz. Ulgurji dehqon akalarimiz ikkilanmasdan behijolat aloqaga chiqishaveradi. Farg'ona ichi bo'ylab, vodiy ichi, Farg'ona, Namangan, Qo'qon, Andijon, shu barcha tuman qishloqlarda bo'lsa ham ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Ekrandagi nomerlar 24 soat 7 kun aloqada. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomizga chiroyli layk bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar, aziz qadrdonlar, azizlar. O'ng tomon подписаться knopkasini bossalaringiz, obuna bo'lasizlar. Biz kiritib borayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasizlar. Shu videomizni terak sotmoqchi bo'lib yurgan akalarimizga поделиться qilib jo'natib qo'yasizlar. Yaxshi kunda ko'rishguncha salomat bo'linglar.